Toshkentdan Krasnodarga, Krasnodardan Toshkentga navbatdagi reyslarimiz mana yo'lga qo'yildi. Kimda-kim ketmoqchi bo'lsa ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. İçindeki sharoitlari, tualeti, telefon zaryad qiladigan joyi, kamerasi va boshqa sharoitlari ham bor. Ma'lumot kerak bo'lsa ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz va ma'lumotlar olishingiz mumkin. Podpiska, like va kommentariyalarni bir to'xtab unutmaysiz.